Men Nosir Fazlbek 1993 yılda Oltiariq tumanida tug'ilganman. Yoshligimdan ichki ishlar sohasiga qiziqishim sababli 2015 yıl avgust oyida Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi 10-yil sonli tergov hibsxonasiga nazoratchisi xodim sifatida ishga qabul qilindi. 2019 yıl yanvar oyida yo'l patrul xizmati sohasiga tanlov asosida tanlovdan o'tib ishga qabul qilindi. Yani hizmetimi devam ettirdim. Bu patrol hizmet sahası bana 5. yıl hizmet alıp bari yapan. Biz ertalab xizmatni boshqa soha vakillariga nisbatan ertaroq boshlaymiz. Har kuni ertalab tong yo'rg'unoma davomida rahbarlar bizga kun davomida qanday holatda xizmat qilishimiz, yo'l harakati qoidalarini targ'ib qilishimiz, yo'l transport hodisalarini oldini olishimiz, fuqarolarni yo'llarda erkin harakatlanishini ta'minlashimizni ta'kidlab xizmatga chiqarib yuborishadi. Vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy maqsadimiz bo'lishi kerak. Hozirgi kunda xizmat qilayotgan soha haqida gapiradigan bo'lsam, bizning xizmatimiz doimiy tarzda tunu kun fuqarolar bilan chambarchas bog'liq. Ya'ni yo'l harakati ishtirokchilari bilan ularni yo'llarda to'g'ri harakatlanishi, yo'l transport hodisalarini oldini olish, yo'llarda madaniyatli yo'l harakati ishtirokchisi sifatida o'zini namoyon etishiga o'z hissamizni qo'shamiz. O'quv yili davrida kunning birinchi yarmini dastlab o'quvchilarni yo'llardan maktablarga eson-omon yetib olishni ta'minlash maqsadida piyodalar yo'lkasidan ularni o'tkazish bilan boshlayman. Shundan so'ng o'zimizga belgilangan hududda yo'l transport hodisalarini oldini olish bo'yicha profilaktik tadbirlar, qoida buzgan yo'l harakati ishtirokchilariga nisbatan bayonnomalar rasmiylashtirish bilan bog'liq harakatlarni olib boramiz. Kun davomida bizga kelib tushadigan har qanday ma'lumot, ya'ni yo'l transport hodisasi haqidagi ma'lumot yoki qayerdadir kimlarningdir nojo'ya harakatlarni qilib transport boshqarayotganligi haqidagi ma'lumotlarga o'z munosabatimizni bildirib, ularga chora ko'rish maqsadida tunu kun xizmat olib boramiz. Shunday kunlar bo'ladiki, ertalabdan kechgacha tik oyoqda xizmat qilishimizga to'g'ri keladi. Chorahalarda svetoforlar ishlamay qolsa soatlab chorahalarni tartibga solishga to'g'ri keladi. Issiqni issiq, sovuqni sovuq demay xizmat olib borishimizga to'g'ri keladi. Lekin biz xizmatimizdan hech qachon nolimaymiz. Chunki fuqarolarimiz hayotini, yo'llarda erkin harakatlanishni ta'minlash uchun qasamyod qabul qilganmiz. Biz faqat katta yo'llarning yoqasida xizmat olib borardik. Hozirgi kundagi yangi chiqib turgan qarorlar ijrosini ta'minlash maqsadida bizga mahallalar biriktirilgan. Endi shu mahallalarga biz tobora ichkari kirib boryapmiz. U mahallada qanday holdagi haydovchilar istiqomat qiladi? Qancha haydovchi bor? Qancha haydovchi haydovchilik guvohnomasi olmagan? Shularni muhokamasini doimiy tarzda profilaktika inspektori mahalla raisi bilan birgalikda tahlil qilib boramiz. Agar men shu mahallamda qanday fuqarolar istiqomat qiladi, qanchasi
şu yol hareket kaydalarını çok buzul şahslar. Kançası haydutçuluk guvohnomasi olmasdan yuradigan şahslar bilsam, men kelgusida şu yol transport hodisalarini oldini olish, şu fuqarolarga tegishli ta'sir ko'rsatish ve kelgusida bo'ladigan ko'ngilsiz holatlarni oldini olishda yetarli darajada o'z xizmat faoliyatimni tashkillay olaman. Sizdan bir iltimos bo'ladi, shu mahallamizda ko'chalarda, ichki ko'chalarda ham, ayniqsa yosh bolalar ko'p joylarda ham tez yurishyapti. Kunning ikkinchi yarmida o'sha hududimda istiqomat qiluvchi fuqarolarni o'rganishga, yo'llarni o'rganishga, yo'llarda aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etishga harakat qilaman. Aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etishim kelgusidagi hozirgi bir so'z bilan aytganda bugungi kichik muammoni hal qilish ertangi katta muammoni hal qilish bilan barobar. Bu hududda 1-14 maktabimiz bor. Bu yerdan o'sha bolalarni o'tish jarayonidagi mana yo'l chiziqlarini ko'rsak umuman ko'rinadigan darajada emas. Buni demak yo'l chizmani yangi chizishimiz kerak boshqa. Shirdan bolalarimiz o'tganda boshqa bo'lganda ko'rish kerak. Kasalaga tushundingiz. Imkoni boricha ertadan qoldirmasdan shu ta'mirlashga harakat qilamiz. Ba'zi bir haydovchilar bo'ladi. Necha marotaba ogohlantirishga, necha marotaba bayonnomalar rasmiylashtirishga, transport vositalarini jarimalar maydonlariga qo'yishga urinsak-da, yozsak-da bularni, bayonnomalar yozsak-da, transportlar jarimadoniga qo'ysak-da, ularga qandaydir ta'sir chorasi bilinmaydi. Bularni yana ta'sir chorasi kengaytirish, bularni ongiga madaniyatli yo'l harakati ishtirok sifatida o'zini namoyon etishini singdirish maqsadida ularni oila a'zolari bilan, ya'ni yoshroq yigit bo'ladigan bo'lsa, ularni ota-onalari bilan suhbatlashib, ularni tarbiya yo'llariga tortishlari bo'yicha tushuntirishlarni olib boramiz. Xizmatim davomida har xil haydovchilar duch keladi. Ba'zi biri shifoxonaga shoshilgan, ba'zi biri qandaydir oilaviy muammolari bor. Ba'zi birlar qilgan ayblarini tan oladi, ba'zi birlar tan olmaslikka harakat qiladi. Shunda haydovchilar bilan munosabatga kiritish vaqtida o'ziga yarasha sabr qanoat, psixologiyani yaxshi tushunish, yillar davomidagi tajriba albatta asqotadi. Har bir haydovchi agarda qoida buzib kelgan vaqtida uni so'zlarini eshitmasdan, muammolarini tinglamasdan hammasiga nisbatan jarima belgilab yoki keskin choralar ko'raverish menimcha noto'g'ri. Chunki haydovchi har qanaqa holatda keladi, ularni eshitib agar haqiqatdan ham aybini tushungan bo'lsa, agar haqiqatdan ham kelgusida qaytarmasligiga shu xatoni qaytarmaslik ishonch hosil qilsam yoki transport vositasi qandaydir bemor yoki yosh bolalari shunga o'xshash holatlarni guvohi bo'ladigan bo'lsam, albatta bularga bayonnoma rasmiylashtirmasdan kelgusida takrorlamasligini so'rab, imkoni boricha qo'yib yuborishga harakat qilaman. Chunki bugungi qilyap turgan bu muomilam, bu yaxshiligimni o'sha haydovchilar davomida unutmaydida, kelgusida qoida buzmay yurishga harakat qiladi. Oqil, hurmatli haydovchi, men sizga yaxshi aytaman. Avvalambor yaxshi inson, yaxshi yo'l patrul xizmati, yaxshi ichki ishlar xodimi sifatida namoyon bo'lish uchun ota-ona ishga chiqishdan oldin, ko'chaga chiqishdan oldin ota-onani duosini olish kerak. Pokiza yurish kerak.
ko'ngilni to'q, nafsni to'q qilish kerak. Ertangi kundan umidini kuchaytirish kerak odam. Ertangi kunda uni yana ham kattaroq yutuqlar kutib turganligiga o'zini o'zi ishontirib, qilgan qasamiyatini, xalq oldidagi majburiyatini doimiy yodida tutib harakat qilsa, menimcha kim bo'lishdan, qaysi sohaning vakili bo'lishdan qat'iy nazar, inson komil shaxs, ya'ni o'sha yetuk marralarga, kelajakda yuqori lavozimlarga erishib, xalqning doimo oldida duoda bo'ladi menimcha. Prezidentimizga rahmat. Shu sohani rivojlanishi yo'lida yildan yilga bizni tizimimizni kuchaytirish, isloh qilish yo'llarida bizga har xil yangi texnikalar, yangi transport vositalari, xizmat kiyimimizdagi qulayliklar yaratib berilyapti. Fuqaro sizga tuhmat qiladigan bo'lsa yoki bir janjal bo'ladigan bo'lsa, o'zingizni oqlash, o'zingiz haqligingizni isbotlash yo'lida hech qanday yordamchi bo'lmas. Faqat guvohoq tarardik yoki qandaydir tushuntirishlar berardik. Hozir mana bodi kameralar bilan jihozlangan har bitta inspektor xizmat davomida bodi kameradan foydalangan holatda xizmat olib boradi. Boshqarib turgan transport vositalarimiz respublikamizda ishlab chiqarilgan so'nggi rusumdagi transport vositalari. Shaxsni kimligi, haydovchilik guvohnomasi olganmi, oldin necha marotaba jarimaga tushgan, shaxs qidiruvda yoki qidiruvda emasligini aniqlash uchun berilgan uskunalarimiz juda bizga ishlashda qo'l kelyapti. Xizmatimdan doimo faxrlanaman. Sababi insonlarni eson-omon manzillarga yetib olishiga, hammani tinch eson-omon uyga kirib olishida, yurtimiz tinch bo'lishida o'z hissamni ma'lum miqdorda qo'shib turganimdan doimo xursand bo'laman.